Odam baribir sizga bermanglar. Borib o'zi gaplashing. Gaplashish kerakmi? O'zim gaplashaman. Ketdik. Xo'sh, xizmat. Qizingizga uylanmoqchiman. Qizim, shuni yaxshi ko'rasanmi? Ha, dada, yaxshi ko'raman. E, buni nimasini yaxshi ko'rasan, ey? Mana qanaqa san bir himoya qila olmasa, erta birtasi nima qilasan, bunaqa yer sanga nima kerak? Ey, menga qara, qarachi. Senga beradigan qizim yo'q. Tur yo'q bo'l bu yerdan, kurracha. Mayli. Qizingiz bermasangiz bermang. Agar siz menga qizingiz berganingizda, Bekbarakadagi bitta do'konimni sizga bermoqchi edim. Iya. Ha, rostdan berasizmi? Albatta. Hay, bitta do'koningizni ko'raylik, yuring qani. Ha, ketdik. Bo'lajak qaynotajon, mana shu meni do'konim. Rostdan siznikimi shu? Ha? Ey, men hozir bitta ko'rib chiqay, qani, qoching qa. Vau, qiziq serial ham bor ekan. Onasini ko'rsin, bu do'konda xo'jalik mollar uchun любой narsa bor ekan. U do'konda закупка lar assortiment ko'p ekan. Para, ay bio mere tanhara, i para u para, ay bio mere tanhara. Menga qarang, magaziningizda narsa yomon ko'p ekan, a? E, undan tashqari har bir narsa 8000 so'mdan. Серьезно? Albatta. O, zo'r ekan. Menga qarang, Bekbaraka bozor 11-qator 649-do'kon bu kundan boshlab menikida. Xuddi shunday. Sizniki shu do'kon. Menga qarang, qani. Ha, bu do'kon menga bersangiz, siz o'zingiz nima qilasiz? Siz undan xavotir olmang. Menda uni ikkinchi filiali ham bor. E, qayerda u? Ikkinchi qator 12-drop 2 da. O, siz вообще boy ekangiz. Sizdek kuyovim borligidan faxrlanaman, yuring. Bu mahallada mani hamma sizlaydi, tushundingmi? Jahon sandan 6 yosh kattaman, uka. Kerak bo'lsa kattalar ham sizlaydi. E Jahon, tezlash, ketdik. Ukamdan tashqari. Men sendan kattaman, sizlagini. Katta bo'lsa 9 yosh kattasan, sizlarningmi? Voy, aka, nima qilganingiz bu? Mahallada ko'rganlar nima deydi? Ukasi qolib, akasi mashina yuvayotgan ekan deysiz. Siz kirib damingizni olib turing, men o'zim yuvib top toza qilib qo'yaman. Bo'pti. Jonim bemalol uxlang. Rahmat, rahmat. Sen shuni akangni sizladingmi? Ha? Har kuni shunaqa sizlab yurasan. Ha, sizlikmi akam u? Oranglarda necha yosh farq bor? 1 yil. 1 yil bo'lsa ham sizlaysan. Ha, agar Hasan Husan bo'lib turib, akam Hasan bo'lganda ham sizlardim man. Ko'rdingmi? Eshityapsanmi? Sen bilan 9 yil farqimiz bor. San sir urasan, sizlagin. E Jahon, qisqa ketdik. Ha? Kayfiyating yo'q. O'qishga kirolmadim. O'qishga kirolmaysan akani mana shunaqa sansirlaganingdan keyin. Mana shunaqa mana shu sansiragan akang senga yordam beradi. Bitta 50 balling bilan UBS universitetiga kirsang bo'ladi. Imtihonsiz. Sen xohlagan hamma yo'nalish bor. 49 ta yo'nalish bor. 2 yil yil brendini olgan. Tushunayapsanmi? O'shaning uchun mana bunaqa lanchlanib yotmaginda, borib tezroq harakatingni qilgin. Qabul tugab qoladi. Yo'q, rahmat senga Jahon. Yana sansiraydi bu. Iloyim o'sha yoqqa ham o'qishga kira olmaydi. Akajonim, meni kechiring. Aka dedingmi? Sizladingmi ukajonim? Endi tushunib yetdim. Xato qilgan ekanman. Meni kechiring. Sizlashingdan sal ukajonim. Kechirdim, kechirdim. Aka, yana bitta ish qilib qo'ydim. Faqat xafa bo'lmang. Mashinangizni urib oldim. Uka, mashina ekan-ku, temir ekan-ku, sani tillaringda aka degan, sani sizlashing topilmaydi ukajonim. E, Jahon, shunday demaysan, men cho'chib ketdim. Men bo'ynim kelib qo'yasan deb. E, qo'lingni olay. Iflos ekansan. Nima qilyapsan? Bakalashkan nimaga yo'l ustiga o'tarding? E, musor yashikni buying uchun qurib qo'yibdimi? Ol uni. Dadamni baklashgan yerga tashlaydi-ku. Hamma bakalashka yo'lga tashaganlarni obod mahalla yili qiladilar. Seni ham qisillam o'g'lim. Ol tez tez. Hamma narsalarga irim-sirim qiladi bu kishi. Ha, tuydim dada. Ye, qolganni bobom kelib yeylami? E, eskilar aytgan, yomondan yarim qochiq deb. Yeysan. Ha, dadajon. Ay, yashang o'g'lim. Mana, ovqat yeb bo'lgandan keyin ko'sani ichiga suv solib, eng katta sovun olasan. Shap ko'lcha bilan aralashtirasiz-u, ichib yorasiz. Ana. Ey Xudojon. Qiydan chiqib beribsizlar. Saturma. Buni sen ye. Taysin, hozir senga ham beraman. Ey, suvga tuflamaylar. Ko'r bo'lasan. Saturn, bu yoshlarga nima bo'lyapti? O dada, suvga tuflama deysiz. O bu to'ydagindagi suvga odamlar qilmagan ish qilmadik. Odamlar ko'p ish qiladi, sen ham qilasanmi? O'y, yo'qol Taysinga qara. Ishlarni bo'lib, il sekingina bor jirlar bilan kontrollab kelay. O'g'lim, o bu shapka rosa-ki. Dada, o'zi shapkani hamma shunday kiyibdi-ku, moda bu. Modan chursin sani. Shapkani rostaki, ishing chapa ketadi. Uf, yana yerim sirimmi? Jonga tegdi bu yerim sirimlar. Yil so'mazda, buni qara, bir dona solibdi. Demak, ha, o'ylabsanmi? Dada, hamma jo'ralarim uylanibdi. Bittaman qo'limman. Qachon uylantirasiz, dadajon? Ey o'g'lim, eskilar aytgan, shoshgan pisha ko'r tug'ar. Shoshilma. Dada, ko'r tug'sa ham zo'r tug'ar, baribir uylanaman.